Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Haftalik istiqlol xabarlari programmamizga kelganlarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqun. Xitoyning Sharq Turkistonga ko'chman yo'tkash siyosati to'g'risida leksiya o'tkazildi. Sharq Turkiston Ma'rif va hamkorlik jamiyatining Sharq Turkiston strategiya tadqiqot markazi tomonidan o'rinlashtirilgan strategiya tadqiqot yig'ini 20 aprel shanba kuni kech soat 19 da Zaytinburni dengiz fanlari jamiyatining yig'in zalida o'tkazildi. Yig'inga jamiyatning idora hay'at rahbarlari va a'zolari, shundaqla Istanbulda yashayotgan ko'p sonli qarindoshlar qatnashdi. Yig'in Qur'oni Karim tilovat qilish bilan boshlandi. Yig'inga jamiyatning muavin raisi Musajan Ar riyosatchilik qildi va ichilish nutqi so'zildi. Musajan Ar doktor Erkin Akram va yig'in ahliga qadam tashrif qilganligi uchun tashakkur etgandan keyin bu qatimqi temaning tanlanishi haqida qisqacha ma'lumot berdi va Xitoy tajovuzchilarining vatanimizni ishg'ol qilgandan ta hozirgacha har xil nomlar bilan elib berayotgan assimilyatsiya harakatlari haqida qisqacha to'xtaldi. Keyin yig'inga alohida taklif qilingan Anqara Hacettepe Universiteti tarix fakulteti o'qituvchisi va strategiya mutaxassisi doktor Erkin Akram apandi Sharq Turkiston vaziyati va Xitoyning Sharq Turkistonga ko'chman yo'tkash siyosati va uningga qarshi tadbirlar degan temada tafsiliy leksiya berdi. U leksiyasida Xitoy tajovuzchilarining Sharq Turkistonga ko'chman yo'tkash siyosatining boshlanish tarixidan tortib besib o'tilgan har qaysi bosqichlar, ko'chmanlarning qanday tabiqatdagi kishilar ekanligi, madaniyat saviyasining qanchalik ekanligi, Xitoyning Bingtuan ya'ni harbiy rayonlar orqali Sharq Turkistonni qanday qo'rishganligi va oxirida Sharq Turkistonliklarning buningga qarshi eng unumli qanday tadbirlarni elishi kerakligi qatorliq butun temalardan nihoyatda tafsiliy to'xtaldi va leksiya oxirida qatnashuvchilarning har xil savollariga qanoatlanarli javob berdi. Uyghur xalqi ma'badidan 1884'ten beri devletini, toprağını kaybetken, vatanını kaybetken, Xitay'nınki idari toprağı aylangan. Ama o yıldan bu yılgacha bu mücadeleni kılıp kilvadıdı ve nurgun Uygurlar şu ideye kelgen. Ya biz Allah'ın aldığı kanda bir günah işlep kalgandığımız bu 100 neçə yıldan beri mışında izliyordumuz bu Xitay boza kılıyordu, hiç kim yardım kılmadı, davatımız şuna koy. Dedik, mesela şahsen ben şuna oylagan. Ama 2001'den kin Uygur davası birdenla 180 derece aylandı ve başka bir mecra, başka bir yola kırdı. Bunun qanday yol deganda Uyg'urninki meselesi, Uyg'ur xalqininki bu hozirgi bunda ichinishlik vaziyat xalqaro sahnaga chiqib, xalqaro xalqining bir qismi tarafdan qabul qilib, ko'ngil bo'lishga boshladi. Misalga G'arb davlatlarining kishilik huquq va demokrasiya tushuncha nuqtai nazarida Uyg'urlarga ko'ngil bo'lyapti. Buni nereden ko'ramiz? Misalga Amerikaninki har yilindagi diniy doklati va terror doklatında Uygurlarga qanchalik ko'ngil bo'lganligini ko'ryapmiz. Bizning hech bir tashkilotimiz Urumchi voqeasida ya da ondan evvelki bazı voqealarda o'lib ketgan va yo'qolib ketgan bolalarning ismini biz yezib chiqmagan vaqtida shu g'arblarninki kishilik huquq tashkilotlar tarafdan yezilgan. Ularning deydigan gap, sizlar bizga material ta'min qilinglar, biz bunda qilaylik. Ondan keyin Uyg'ur meselesi Xitoy bilan munosabat bo'lgan nurg'un davlatlar bilan bo'lgan munosabat kirdi Uyg'ur meselesi. Masalan, Xitoyning O'rta Osiyo davlati, Xitoy, Turkiya, Xitoy, Amerika, Xitoy, Germaniya, Xitoy, Fransa, Xitoy, Rossiya degandek o munosabatlarning arasında ya o ro'shan ya da o'shirin bir şekilde Uyg'ur meselesi bağlaba. Bu Allah'ın bergen nimeti. Bu Allah'ın bergen bizni qo'llagan taraf. Ama bu Allah'ın bergen nimetini tutamagan vaqtida, işletamagan vaqtida, paydalanamagan vaqtida zaten sizlar mendan daha yaxshi bilasizlar, Allah cezasını berdi. Bu leksiyaning tafsilotini to'rimizning munosabatlik bo'limidan ko'rib olasizlar. Qashqar Maralbeshi noyasida qonliq to'qinish voqeasi yuz berdi. Xitoy ishg'oli ostidagi vatanimiz Sharq Turkistonning Qashqar shahri Maralbeshi noyasi Seriq bo'yi bozorida
23 aprel seshanba kuni qonliq to'qinish voqeasi yuz berdi. Har qaysi axborotlarda e'lon qilinishicha, Sharq Turkistonning Qashqar shahrida yuz bergan bu qitimqi qonliq to'qinishda jami 21 kishining hayotidan ayrilganligi ilgari surilmoqda bo'lib, bularning ichida 15i Xitoy saqchilari va xodimlari, qolgan 6 nafari bo'lsa Xitoy naq maydonda etib shahid qilgan Uyg'urlar. Xitoy doiralari bu voqea haqida hech qanday tafsiliy ma'lumot bermagan bo'lib, yanada shu burunqi odati bo'yicha hujum qiluvchilarning atalmish Uyg'ur terrorchilar ekanligi, hujumning terrorlik hujumi ekanligi haqida xabar tarqatdi. Ammo ularning kimligi, nima maqsadda bu harakatni elib borganligi, voqeaning kelib chiqish sababi qatorliq taraflardan hech qanday ma'lumot e'lon qilmadi. Xitoy manbalaridami Xitoy tarafdan o'lganlarning soni 15 bo'lib, bular saqchilar va Xitoy kadrlari ekan. Xitoy tajovuzchilari naq maydonda yana 6 Uyg'urni etib shahid qilgan bo'lib, 8 nafar Uyg'urni asirga olgan. Voqeaning kelib chiqish sababi haqida har xil aniqsiz ma'lumotlar bo'lib, xalq orasidagi ma'lumotlarning ba'zida Xitoy tajovuzchilarining Uyg'urlarning uylarini bostirib aqtirish natijasida saqchilarning bir Uyg'urning ayolining yuzini echib etganligi va buningga chidamagan ayolning oilasidagilarning oldi bilan saqchilar bilan takallashganligi, keyin voqeaning kelib chiqqanligi bildirilmoqda. Voqeaga aloqador egallangan yana bir ma'lumotga ko'ra, bir uyga o't qo'yib etilgan bo'lib, bu o't qo'yib etilgan uy haqida xilma-xil uchurlar mavjud. Ularning ba'zisi bu yezliq komitetining uyi edi degan bo'lsa, yana ba'zilar Xitoy tajovuzchilari uy ichidagi Uyg'urlarning qochib ketmasligi uchun uyga o't qo'yib etgan va shu atrofdagi bozordagi hech qanday Uyg'urni voqea yuz bergan joyga yaqinlashtirmaganligi haqida uchurlar kelmoqda. Bu voqea xalqarada ko'plagan taraflarning diqqatini tortdi. Amerika Birlashma Agentligi deyishicha, Amerika Davlat Mahkamasining bayonotchisi 4-oyning 24-kuni bayonot e'lon qilib, Maralbeshidagi voqeaga qattiq diqqat qiladiganligini bildirgan. U bayonotida Beijing taraf bu voqeani terrorlik voqeasi dedi. Amerika oshkora tekshirishga da'vat qiladi. Biz Xitoyni bu qitimqi voqeani taltukurs oshkora tekshirishga da'vat qildik degan. U Xitoy hukumatidan Uyg'urlarni Xitoyning asosiy qonunidagi belgilamlar bilan emas, balki yana xalqaro insoniy huquq va'dasi bo'yicha umumiyuzlik qo'g'dishini talab qilgan. Yana Xitoydan Uyg'urlarning diniy huquq manfaatini qo'g'dashini talab qilgan. We urge the Chinese authorities to conduct a thorough and transparent investigation of this incident and to provide all Chinese citizens, including Uyghurs, the due process protections to which they are entitled, not only under China's constitutional laws but under their international human rights commitments as well. Xabar deyilishicha, bu bayonotni anglagan Xitoy doiralari qattiq norozi bo'lgan va 25 apreldagi muxbirlar yig'inida Xitoy bayonotchi Hua Chunying chalvaqab, Xitoylar va Amerikaliklarning hammasi terrorizmning ziyonkashligiga uchrag'uvchilar ekanligini, Washingtonning texmo ko'p hissashlik qilishi kerakligini bildirgan. Ammo Amerika Davlat Mahkamasi 10 necha odamning o'lganligiga faqat afsuslanganligini bildirgan. Fransiya axborot agentligi deyishicha, Xitoy diplomatiya ministrligining bayonotchisi 25 aprel Amerikaning terrorizmdagi qo'sh o'lchimini tanqid qilib, Amerikaning Xitoyning milliy siyosatini ayiblashi bema'nilik degan va Amerikaning Xitoydan gumon qilganligini ayiblab, Amerika hukumatining hissashlik qilmaganligidan norozi bo'lgan. Shimoliy Koreya Amerika bilan suhbatlashishga shart qo'ydi. Shimoliy Koreya Mudofaa ministrligi Janubiy Koreya va Amerika bilan suhbat elib berish uchun shart qo'ydi va yadro quroliga ega bo'lish bir millatning milliy egiligi dedi. Janubiy Koreyaning qarashicha, Shimoliy Koreyaning Janubiy Koreyaga bo'lgan maydonda o'zgarish bo'lgan. Xabarga qaraganda, Shimoliy Koreya Davlat Mudofaa byurosining siyosiy ishlar idorasi shu kuni bayonot e'lon qilib, Chingva sahnasidagi ayol sohibxon shuni unutmasinki, agar kelgusida bizning yadro planimiz, izzat obro'yimiz millatning o'rtaq mulki bo'ladi deb qaralsa, kelgusimiz parlaq bo'ladi. Agar Janubiy Koreya davomli Amerikaning yadro tizginlash kunligini qalqon qilishni davomlashtirsa, u kelgusida cho'qim zavolliqqa qarab mangan bo'ldi degan. Shimoliy Koreyaning Chingva sahnasidagi ayol sohibxon degani Janubiy Koreya raisi Putin Xuyga qartilgan so'z bo'lib, Janubiy Koreya Shimoliy Koreyaning bu so'zini Janubiy Koreyaning raisini kamsitganlik dedi. Shimoliy Koreya Mudofaa ministrligida ochilgan yig'inda, agar Janubiy Koreya va Amerika Shimoliy Koreya bilan suhbat elib berishni xohlasa, Shimoliy Koreyaga qarshi ig'vogarchiligini va dushmanlarcha harbiy harakatini to'xtatishi, Shimoliy Koreyaga yurgizgan jazo tadbirlarini bekor qilishi, Shimoliy Koreyaga hayva qildigan harbiy manevrlarni to'xtatishi va Shimoliy Koreya oraliga qartilgan yadro qurollarini yig'ishtirishi kerak deyilgan.
Yana bir tarafdan Shimoliy Koreya 23 aprel seshanba kuni atomga ega davlat salohiyatida e'tirof qilinishini talab qildi va Amerikaning Shimoliy Koreya qo'ygan atom yadro quroli yasash planidan voz kechish shartini rad qildi. Shimoliy Koreya Rodong Sinmon gazeti deyilishicha Shimoliy Koreya Amerika va Janubiy Koreyaning atom yadro qurolini yo'qotish va yadro sinoq qilish bazalarini taqib etish shartini rad qilgan va bu shartlarning hech qanday asosi yo'q hamda qat'iy qabul qilinmaydi degan. Putin Rossiya O'zbekiston kelar yili Afg'onistonga yordam beradi dedi. Rossiya axborot to'rining xabar qilishicha, Rossiya raisi Vladimir Putin O'zbekiston raisi Islom Karimov bilan ko'rishgan, lekin Shimoliy Atlantik Akti tashkiloti 2014-yili Afg'onistondan chekinib bo'lganda Rossiya va O'zbekiston ichki vaziyatni muqimlashtirish jihatida Afg'onistonga yordam beradiganligini bildirgan. Putin Rossiya va O'zbekiston ikki taraf 2014-yili NATO qo'shinining Afg'onistondan chekinib chiqishidan keyingi munosabatlik masalalar haqida muzokara olib borgan. İki taraf mushu masalalar ustida kengash o'tkazib, davomli maslahatlashish orqali birlikda tadbir qo'llanishimiz mumkin. Bu harbiy siyosiy vaziyatni turaqlashtirish, zahar atkazchiligi, terrorlik va asabiylikka qarshi zarba berishni kuchaytirish jihatda Afg'oniston rahbarlik qatlamiga zarur yordam berishni ko'rsatdi degan. Suriya vaziyati zo'r irqchilik fojiasidan signal beryapti. Turkiya Cumhur Raisi Abdullah Gül Suriyaning navbatdagi vaziyatining bu shaklda davomlashaverishidan ogohlantirdi va bu xil vaziyat Suriyada zo'r bir irqchilik fojiasini keltirib chiqadi dedi. Abdullah Gül O'rta Sharq axboroti bilan o'tkazgan suhbatida ko'z oldimizda bir davlat o'zini o'zi vayron qilyapti. O'zini Suriyaning do'sti deb jakarlab, İstanbulda jam bo'lmoqchi bo'lganlar Suriya krizisini tomosha qilib turishlaridan voz kechishi kerak. Chunki hozir Suriyada nurg'un qon to'kilyapti. Suriya masalasini hal qilish uchun xalqaro besim o'ttirg'i chiqish kerak dedi. Abdullah Gülning Anqara raislik ishxonasida elib berilgan suhbatda u Bashar Asad nizomini amaliy reallikdan qochmay, reallikka qarab ish qilishga da'vat qildi va Bashar Asadning koni prinsipida ching turib siyosat qilganligi Suriyani texmo vayron qilishga qarab manganligi bo'ldi dedi. Suriya masalasida tashqi askariy kuchning aralashishiga qarshi ekanligini ta'kidlagan Turkiya Cumhur Raisi bu ishlarning qachongacha suradiganligini belgili bo'lmaydi dedi. Suriyada mazhab ayrimichiligining xatar haqida to'xtalgan Abdullah Gül, rayonlarning oshkora shaklda mazhab ixtilofi va mazhablar aro tafriqchilikka qarab ketayotganligini ilgari surdi va mazhabiy chaqiriqlarning din va dinning usuli bilan aloqasi yo'q. Bu faqat siyosiy sabablarga qaratilgan dedi. U yana bu nihoyatda xatarlik masaldir. Rayonda hozir yuz berayotgan qabohatdan keyin nihoyatda cho'ng irqchilik voqeasi portlashi mumkin. Bu ish rayon uchun nihoyatda cho'ng imtihon bo'lib, mazhabchilik tafriqchiligidagi to'zaqqa tushib qolishdan qat'iy saqlanish kerak dedi. Yaponiyadan Xitoyga qo'pol raddiya. Yaponiya bosh ministri Shinzo Abe Beijing bilan Tokio orasidagi surkilishga yo'l ochgan orollarning yeniga Xitoyga oid 8 kemaning yaqinlashganligi bilan Xitoyga qo'pollik bilan raddiya qaytardi. Abe bu tajovuzchilikqa kuch bilan javob qaytarishi mumkinligini aytdi. Sharqiy Xitoy dengizida vaziyat qayta keskinlashdi. Xitoy doiralariga oid 8 kemaning Yaponiyaning dengiz tavalligiga kelishi Tokioning qattiq qarshiligiga uchradi. Majlisda millat vakillarining savollariga javob bergan bosh ministr Shinzo Abe, dengiz tavalligimiz yoki tuproqlarimizga tajovuz qilganlarga qarshi aniq raddiya qaytaramiz. Bu tajovuzchilik Xitoydan kelsa, kuch bilan javob beramiz dedi. Yaponiya sahil bexatarlik kuchlari Xitoyga oid kemalarning Yaponiya dengiz tavalligiga kirganligini dalilladi. Hukumat so'zchisi bu sonda Xitoy kemasining tunji qitim kelganligini bildirdi. So'zchi Xitoy kemalarining Yaponiya dengiz tavalligiga kirishi nihoyatda afsuslanarli va hargiz qabul qilingli bo'lmaydi dedi. Kavkaz mujohidlari Boston voqeasi bilan hech qanday munosabatimiz yo'q dedi. Amerika Boston voqeasidagi jinoyat gumondorining checheniyalik aka-uka ekanligini e'lon qilgandan keyin
Kavkazdagi mujohidlar Amerika Bostonda yuz bergan 2 qatimliq portlatish voqeasi bilan hech qanday munosabati yo'qligini ilgari surdi. Rossiya ishg'olidagi Dag'iston Jumhuriyatining mujohidlar rahbarlari o'zining mustaqil to'rbetida bayonot e'lon qilib, Kavkaz mujohidlari Amerika Qo'shma Shtatlarga qarshi askariy harakatda bo'lmaydi dedi. Bayonotda yana mundaq deyildi: Biz faqatla Kavkaz ishg'olidan va musulmonlarga qarshi vahshiy jinoyatlardan mas'ulligi bor Rossiyaga qarshi jihad qilamiz. Erdo'g'anning G'azza ziyorati kechiktirilmaydi. Turkiya tashqi ishlar axborot manbalarining zikr qilishicha, Turkiya bosh ministri Rajab Tayyip Erdo'g'anning kelar may oyidagi G'azza ziyoratida hech qanday o'zgarish va yoki kechiktirilish bo'lmagan. Mazkur axborot manbasida yana Erdo'g'an 16-may Amerika ziyoratidan keyinla G'azza rayonini ziyorat qildi deyilgan. Amerika tashqi ishlar ministri John Kerry Erdo'g'anning G'azzaga bo'lgan ziyoratini kechiktirishini umid qilganligini bildirib, Erdo'g'anning G'azza ziyoratiga o'rinlashtirgan vaqti Washington hal qilishga tirishayotgan falastinliklar bilan isroilliklar orasidagi tinchlik kelishimiga nisbatan intayin nozik vaqtga o'rinlashtirilganligini aytgan. Xitoy shirkatlari Qozog'iston qozoqlariga cho'chqa go'shi iste'mol qildirmoqchi bo'ldi. Dunyo bultani to'rining xabar qilishicha, Xitoydan Qozog'istonga kali go'shi deb cho'chqa go'shi import qilingan. Qozog'iston halol sanoat birligi raisi Gul Jazira Nuralbayev Xitoyda hozirlangan cho'chqa go'shining rang va puroq aralashmasi orqali o'zgartirilib, Qozog'istonga kali go'shi deb import qilinganligini ilgari surdi. Gul Jazira Nuralbayevning bayonotida kali go'shiga o'zgartirilgan cho'chqa go'shlarining nihoyat osonlik bilan tamojini tekshirishdan o'tib, Qozog'istondagi oshxona va restoranlarga tarqatilganligi so'zlangan. Nuralbayev alohida tam kirgizgichi va rang aralashtirmasi ishlatilib, import qilingan go'shtlarning tadqiqot tekshirishi orqali qaysi hayvonga oid ekanligini ayirib chiqilib bo'lganligini aytib, Xitoy shirkatlarining xalqqa to'ydirmay cho'chqa go'shi sotishga ko'nib ketganligini ilgari surdi. Go'shtlarning alohida o'rash materiallari ichida import qilinganligi sababli uchuq bozorlarda sotilmaganligi, boshqa nurg'un tayyor yemekliklarda ishlatilganligi uqtirildi. Xitoydan go'shtdan boshqa sun'iy yo'llar orqali yasalgan to'xu tuxumlarining import qilinganligini e'lon qilgan Nuralbayev bu tuxumlarning ximiyalik moddalar aralashtirilmasi bilan yasalganligini uqtirdi. Halol sanoat birligi raisi Nuralbayev import qilingan yemekliklarga oid moddalarning qayta ko'zdan kechirilishi kerakligini ilgari surib, tamojna ijroatlarida bu xildagi nuqtalarga diqqat qilinmaganligini bildirdi. Al-Xatib Hasan Nasrullohdan Suriyadagi askarlarni chekintirishni talab qildi. Erkin Suriya Birlashma Hukumatining sobiq raisi Ahmad Muaz Al-Xatib Suriyada ichki irqchilik masalasi portlashining oldini olish uchun Livandagi Hizbullah partiyasining boshlig'i Hasan Nasrullohdan Suriyadagi askarlarni chekintirishni talab qildi. Al-Xatib 24-aprel chorshanba kuni o'zining Facebook sahifasida mundaq dedi: Livandagi Hizbullahning Suriya masalasiga aralashishi nurg'un krizislarni keltirib chiqardi. Suriyadagi o'g'il qiz avlodlarimizning qinini saqlab qolish uchun sizlarning siyosiy va ijtimoiy jihatda ijobiy yo'l tutib, salmoq va amaliyatchan bo'lishinglarni umid qilgan edim. Al-Xatib yana mundaq dedi: Sizlardan Hizbullah qo'shinlarini Suriya doirasidan chekintirib chiqib ketishinglarni talab qilaman. Suriya qo'zg'olonchilari Hizbullahning Suriya ichki urushiga ishtirok qilganligini, Suriya xalqiga qarshi jang e'lon qilganligi deb qaramoqda. Shuningga o'xshash Livandagi Suriya diktatoriga qarshi o'qituvchilarimi Hizbullahning Suriya masalasiga aralashganligini ayblab, Hizbullahning bu harakati Livanga siyosiy va taifiy aksiyachilik keltirishga sabab bo'ldi deyishmoqda. Buningga qarshi Suriya diktatori Bashar Asad nizomiga yontayoq bo'lgan Livandagi Hizbullah o'zining Suriya zaminlaridagi yuz berayotgan Suriya ichki to'qinishida Asad tarafdori bo'lib Suriya xalqiga qarshi urushga qatnashishini, Suriya doirasida o'ltiraqlashgan Livanliklarni qo'g'dash uchun elib berilgan vatan burchi deb qaramoqda. Suriya inson haqlari kuzatuvchilarining ilgari surishicha, Livandagi Shia e'tiqodidagi Hizbullahning alohida qismlari Suriya diktatori Bashar Asad nizomi tarafda turib, Livanning chegarasidagi Homus rayoniga qarashli Al-Qasir yezilarida davomlashayotgan keskin urush qatnashgan. Hürmetli televizor ko'rguvchilar,
Haftalik istiqlol xabarlari programmamiz bugun mush yerda oxirlashdi. Kelar qatimqi programmamizda ko'rishguncha sizlarni Janobi Allohga topshiramiz. Assalomu alaykum.